187 ming so'mga video registrator. Oldini ham, orqani ham zaps qiladi. Mazzami. 100k saytlardan shunaqa narxda olasiz. Tez mana knopkani bosib zakaz qilamiz. Dastavkalari ham bor. Bitta raspakovka qilamiz. Tinni oladi. Kechqurun ham vaqti gap yo'q. Ko'k ekran dannilarni kesadi. Knopkalari bor. Mana bu yerda fleshkalar ham tiqib qo'ysangiz bo'ladi. Orqa kamerasi okeli, spichkalari ham bor. Mana 12 volt prikuritorlari. Hammasi komplekt 187 ming so'm. Dastavka ham bor. Test.